Zebur 79. Munaccat. Ey Xuda, yad elle bisip kirdi zeminga. Ula bulgab muqaddas ibadatxonangni xarobiga aylandırdı Yerusalimni. Osmondagi qushlarga yem qildi ula qullarning jasadlarini. Tashlab bedi daladagi hayvonlarga mo'min bandlaringning etlarini. Yerusalimda daryo qilib iqitdi ula xalqingning qonlarini. Birer tirik jonini qoldirmadi hatta ko'mgili jasadlarini. Haqoratiga qoldik. Qo'shni ellarning masxir nishoni bo'ldik ularning. Ey Parvardigor, g'azabing qachongacha mangugumu? O't bo'lib yongan g'azabing bisilarmu? Qahrini chach, seni tanımagan ellarga va sana itiqad qilmagan saltanatlarga. Chunki ular vayron qildi Yaqubning naslini, xoni vayron qilib uning makonini. Bizdan olma so'rqini gunoh qilsa ajdodimiz, bizga tezroq rahim qilg'in, bek munachar, chunki bizning ahvolimiz. Ey nijotkorimiz Parvardigor, shuhrati uchun nomingning bo'lg'in bizga madadkor. Kechirgaysan gunohimizni, noming uchun qutqizg'in bizni. Qani, ularning xudosi deb yot alla mazoq qilsa bo'lamdi. Qirg'in qilgan tutsa ular qullaringni, ko'rsat bizga ularni jazolganligingni. Asirlarning oqzorlarini anglag'aysan, o'limga buyurilganlarni qudratingda saqlag'aysan. Ey egam, sana qilgan haqoratni qo'shni ellarning 7 assa oshirib o'ziga ba ularning. Biz sening o'z qavming, qo'y padangdurmiz. Sana mangu ham sana shukr etimiz. Matiyamizni avloddan avlodgacha davom etimiz.